Ramazandagi ergishishimiz. Amalning Allohning dargohida qabul bo'lishi uchun ixlos shart qilinganidek, Allohning rozi bo'lishi uchun Qur'on va sunnatga ergishish shartdir. Allohning kitobi va payg'ambarning sunnatidan dalil ilinmagan har qanday bir amal yoki ibodat rad qilinadi. Bu turlik amal yoki ibodatning sohibi qanchalik ixlos qilsin, hech qanday bir mukofotga erisholmaydi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom kimki dinimizda aslida yo'q bo'lgan biror ishni paydo qilsa, u ish rad qilinadi degan. Payg'ambar alayhissalomga to'g'ri bir shaklda ergashish ixlosning kapolatidir. Ixlos bilan payg'ambarga ergashgan vaqtda amal to'g'ri bo'lgan va qabul qilinadigan bo'ladi. Bu vaqtda Alloh taolo kimki Parvardigoriga muloqot bo'lishni umid qiladi ekan, savobini umid qilib, azobidan qo'rqadi ekan, yaxshi ish qilsin. Parvardigoriga qiladigan ibodatga hech kimni sherik keltirmasin, deydi. Amalning to'g'ri bo'lishi Rasulullohning yo'liga ergashish bilan bo'ladi. Chunki u yo'llarning eng mukammali va eng yaxshisidir. Payg'ambar alayhissalom xutbalarida mundaq deydi: So'zlarning eng rost bo'lgani Allohning kitobidir. Yo'llarning eng yaxshisi Muhammadning yo'lidir. Ibodatdagi ishlarning eng yomoni yangidan paydo bo'lganidir. Payg'ambar alayhissalomga ergashish e'tiqodiy ishlarda, ibodatda, muomalada va axloqda payg'ambar alayhissalomning Allohdan olib kelgan xabarini tasdiqlash, buyruqlarga itoat qilish, to'sqanlardan va cheklaganlardan yenish bilan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalomga ergashishda niyatning samimiy bo'lishi Allohning yaxshi ko'rishini va mag'firatini qo'lga keltirdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergashinglarki, Allah sizlarni do'st tutadi. Gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Ramazonda bo'lsa, siz payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatingizni payg'ambarimiz tutgandek ro'za tutib, u zot o'qigandek namoz o'qib, go'zal bir shaklda ergashish bilan isbotlashga chaqirildingiz. Payg'ambarimizning o'sha bu muborak oy haqida mukammal bir yo'l yo'riqi bordir. Shunga uninga ergashganlardan, hidoyat topganlardan bo'layli. Hidoyat payg'ambar alayhissalomga ergashish bilan bo'ladi. Hidoyat topishinglar uchun uninga ergashinglar. Imom Ibnul Qayyim rahimahulloh payg'ambar alayhissalomning Ramazondagi sunnatlarini tafsiliy bir shaklda bayon qilgan. Biz tuvanda ixcham va ro'shan naql qilamiz. Shunga uninga quloqlaringizni ding tuting va ko'zlaringizni itoatga ko'proq yuzlanish niyati bilan yo'g'on eching. Unutmangki, mu'minning niyati amalidan yaxshidir. Chunki mu'min amalini mukammal qilishdan ojiz kelsa-mu, mukammallikdan boshqasini niyat qilmaydi. Ibodatlarning turlarini ko'paytirish payg'ambar alayhissalomning Ramazondagi sunnatlarining qatoridandir. O zot Ramazon oyida insonlarning eng saxiysi bo'lib ketadi. Sadiqa, yaxshilik, Qur'on tilovati, namoz, zikr tasbih va itikob qatorliq ibodatlarni ko'p qiladi. Ya'ni Ramazonda ibodat uchun boshqa oylarga qaraganda necha hassa ko'p tirishchilik ko'rsatdi. Ba'zida vaqtini kecha-kunduz ibodatda o'tkazish uchun iftormi qilmasdan bir qancha kun o'lab ro'za tutadi. Lekin sahobalarni o'lab ro'za tutishdan cheklaydi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom: "Men sizlarga o'xshamayman. Men Alloh tarafidan yemak-ichmak bilan ta'minlanib turaman" degan edi va o'lab ro'za tutmanglar. Qaysi biringlar o'lab ro'za tutmoqchi bo'lsa, iftorda ig'iz ochmagan bo'lsa, eshib ketsa, ikkinchi suhurliqgacha o'lsin deyish orqali birinchi kunidagi sahar vaqtidan ikkinchi kunidagi sahar vaqtigacha o'lab ro'za tutishga ruxsat qilgan edi. İftarga aldirashma payg'ambar alayhissalomning sunnatining qatoridan bo'lib, sahobalarni iftorni baldur qilishga qiziqtiradi va kishilar iftorni qilishga aldirab tursalar, mening sunnatim bo'yicha ish qilgan bo'ladi deydi. O zot yana suhurliq yeyishga ham suhurliqni mumkin qadar kechiktirishga undaydi va o'zimi kechiktiradi. Xurma bilan ig'iz etishmi payg'ambar alayhissalomning sunnatlaridan edi. Agar xurma topolmasa, suv bilan ochadi va mundaq deydi: Xurma topolmagan kishi iftorni xurma bilan, xurma topolmagan kishi suv bilan qilsin. Chunki suv ich a'zolarni tozlaydi. Sham namozini o'qishdan ilgari iftor qilishmi payg'ambarimizning sunnati edi. Yig'iz ochgan chaqida Allohga madhiya o'qiydi va savob umid qilib, ussizlik ketdi, tomirlar namdaldi. Allah xolisa ajr muqimlashdi deydi. Ramazon jarchisining "Ey yaxshilik izdiguchi kel" degan chaqiriqiga ovoz qo'shib Allohga duo qilish, yalvurish va uningga yuzlanishda ko'p tirishchilik ko'rsatishmi payg'ambar alayhissalomning sunnatlaridan edi. Rasululloh ro'za tutquchining kamtar va ig'ir besiq bo'lishini yaxshi ko'radi.
sat gap qilishdan, varqirab jarqirashdan, boshqalarni tillashdan yoki tillag'uchi bilan tang turishdan cheklaydi. U zot bu vaqtda mundoq degan: Biringlar ro'za tutgan bo'lsa, sat gap qilmasin, fasiqlik qilmasin, varqirab jarqirmasin. Agar biri uni tillasa yoki uning bilan tillashsa, men ro'zador desin. Payg'ambarimiz safar qilgan vaqtda ba'zida ro'za tutadi, ba'zida tutmaydi. Sahobalarni tutish tutmaslikda ixtiyoriga qo'yib beradi. Dushmaniga yaqinlashgan vaqtda sahobalarni urush qilishda kuchlik bo'lsin uchun eg'iz etishga buyurdi. Dushmaniga yaqinlab qolganda mundoq degan edi: Dushmanlarga yaqinlashib qoldinglar. Texmi kuchlik bo'lishinglar uchun ro'zanglarni buzishinglar yaxshidir. Bu bir ruxsat edi. Andin boshqa bir yerga kelganda mundoq degan edi: Sizlar sahar vaqtida dushmanlarga hujum qilasizlar. Kuchlik bo'lishinglar uchun ro'za tutmanglar. Demak, bu keskin buyruq edi. Payg'ambar alayhissalom safar qilgan vaqtda ro'za tutquchi eg'iz ochsa bo'ladigan musofani o'lchab yurmaydi. Sahobalar safarga atlangan vaqtlarida mahalladan chiqib ketmaganligi bilan hisoblashmayla eg'izlarni ochadi va bunday qilishning Payg'ambar alayhissalomning sunnati ekanligini xabar berishgan edi. Masalan, Muhammad ibn Ka'b mundoq deydi: Men Ramazonda Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning yoniga kelsam, u safarga chiqmoqchi bo'lib turgan ekan, to'g'isini jabdutib, safar kiyimini kiygandan keyin tamoq akeldirib yedi. Men bu safarda ro'za tutmaslik sunnatmi deb so'ragan edim. Sunnat dedi. Andin ulug'iga mindi. Payg'ambar alayhissalom junub holatida suhur vaqti kirib qolsa, avval suhurlik yeb, andin yuyinadi. Payg'ambar alayhissalom ro'zdor vaqtlarida ba'zi ayollarni so'ygan va ro'zdorning ayolini so'yishni tahorat alg'uchining eg'izini chayqishiga o'xshatgan edi. Bu vaqtda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundoq degan: Men ro'zdor turib nafsimga ega bo'lolmay ayolimni so'yib qo'ydim. Andin Payg'ambar alayhissalomga: Ey Allohning rasuli, men bugun cho'ng ishdan birini qilib soldim. Ro'zdor turib ayolimni so'ydim dedim. Payg'ambar alayhissalom: Aytib baqana, sen ro'zdor turib og'zingga suv olib chayqasang bir nima bo'lamdi dedi. Men hech nima bo'lmaydi dedim. Rasululloh alayhissalom shuningdekla hech ish bo'lmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom ro'zdor holatida tishini misvaklab cho'qisiga suv to'katdi. Usuzliq yoki qattiq issiq sababidan beshiga suv to'kkanligi rivoyat qilingan. Rasululloh ro'zdor holatida eg'izini chayqaydi va burniga suv oladi. Lekin ro'zdarni burniga suv olishda haddidan oshirib o'tishdan cheklagan edi. Laqid ibn Sabra radhiyallohu anhu Rasulullohdan: Ey Rasululloh, tahorat haqida so'zlab bersizlar deb so'raganda Rasululloh: Tahoratni komil ol, barmoqlarining orasiga suv o'tkazgin. Ro'zdor holatdan boshqa vaqtda burniga suvni qattiq olgan degan. Payg'ambar alayhissalom safarda bo'lsin yoki bo'lmasin kecha qiyomini tark etmaydi. Uxlab qolsa yoki salomatlik sababli kechasi turolmasa kunduzi 12 rakat namoz o'qiydi. Payg'ambar alayhissalomning kecha namozi 11 rakat yoki 13 rakat edi. Bu vaqtda Aisha radhiyallohu anha bir rivoyatda mundoq degan: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ramazon va boshqa vaqtlarda 11 rakatdan oshirmaydi. Yana bir rivoyatda 11 rakatga bomdod namozining 2 rakat sunnatini qatqanligini aytgan. Payg'ambar alayhissalom bomdod namozining 2 rakat sunnati bilan 13 rakat namoz o'qiydi. Payg'ambar alayhissalom kechasi qiyomda turish uchun uyg'ongan vaqtda avval misvak ishiltish bilan boshlaydi. Andin Allohni zikr qiladi. Andin tahorat oladi. Andin yengil 2 rakat namoz o'qiydi. Aisha radhiyallohu anha Payg'ambar alayhissalom kecha qiyom uchun turgan vaqtda namozini yengil 2 rakat bilan boshlaydi degan. Payg'ambar alayhissalomning kechadagi namozi Ibnul Qayyim bayon qilgandek 3 turlik edi. Biri o'ri turib o'qiydi, ko'pincha bu xil o'qiydi. Ikkinchisi o'ltirib o'qiydi va o'ltirib ruku qiladi. Uchinchisi o'ltirib qiroat qiladi. Qiroatidan oz bir qismi qolganda o'rnidan turib ruku qiladi. G'animat bilan ey aziz qarindishim, Ramazon oyidagi butun vaqtlaringizni, balki hayotingizdagi barliq vaqtlaringizni Allohga bo'lgan muhabbatingizni isbotlash yo'lida payg'ambarimizning yo'liga ergashish uchun g'animat bilan qadrlang. Ey Alloh, bizga sening muhabbatingni, seni yaxshi ko'radigan kishining muhabbatini va sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan amalning muhabbatini rizq qilib bergaysan. Bizni elchinga ergashtirgin va bu ergashishimizni sana bo'lgan muhabbatimizning haqiqiy bir dalili qilib bergin. Amin. Manba Dr. Abdulaziz Mustafa Kamil. Ro'zining ruhiy va ma'nilari. Arabchadan tarjima qilguvchi Muhammad Tursun Yusuf. Sajiya Islom tadqiqot markazi.